Dasturimiz davom etadi. Avtomobil boshqaruvini o'z zimmasiga olgan har bir haydovchidan sergaklik talab etiladi. Ayniqsa, uzoq masofali yo'nalishlar bo'ylab harakatlanuvchilar uchun bu ikki karra muhim. Surxondaryodagi yo'l transport hodisasi ham haydovchining uxlab qolgani bois yuz bergan. Afsuski, uning oqibati bir nafar insonning o'limi bilan yakun topdi. Bekzod Qodirov mavzuni davom ettiradi. Yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Ushbu so'zlar kunda bo'lmasa ham, kun ora quloqingizga chalinishi turgan gap. Bundan ko'zlangan maqsad albatta harakat ishtirokchilarini ogohlikka chorlash, ularni turli ko'ngilsizliklardan asrashdir. Biroq bu kabi so'zlar bot-bot takrorlanishiga qaramay, hamon ayrim fuqarolar qoidalarni chetlab o'tishmoqda. Shirobod tumanida haydovchining xatosi yo'l transport hodisasiga sabab bo'ldi. Mas'ul xodimning aytishiga qaraganda, Nexia rusumli avtomashina Shirobod tumanidan Termiz shahri tomon harakatlanib kelayotgan vaqtida uyqusi kelib chalg'ib kunning isib ketishi natijasida haydovchi uxlab qolgan yo'l chetidagi beton to'siqqa urilib yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Yo'l transport hodisasi natijasida keyingi urilish katta stolbaga borib urilgan urilish natijasida transport hodisasi harakatdan to'xtagan va Nexia avtoulovning old o'rindig'ida kelayotgan yo'lovchi og'ir tan jarohatlari olganligi bois voqea joyida afsuski hayotdan ko'z yumgan. Hodisa sodir bo'lgan avtomobil yo'lining holatiga to'xtaladigan bo'lsak, ushbu xalqaro ahamiyatga ega M39 avtomobil yo'lining Shirobod tumanidan kesib o'tuvchi qismida ayni damda ta'mirlash ishlari olib borilayotgan bo'lib, yo'l belgilari mavjud emas va xavfsizlik qoidalariga ham amal qilinmayotganligiga guvoh bo'lishingiz mumkin. Mas'ul xodim esa haydovchilarga quyidagilarni tavsiya etmoqda. Charchoq chiqqanda haydovchilardan shuni talab qilamizki, mana yo'llar chetida uxlash uchun joylab qo'yamiz. Charchaganda kelib dam olib, yuz qo'lini yuzib olganda shunda yo'l transport hodisasi sodir bo'lmaydi. Harakat ishtirokchisiga aylanar ekansiz, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qiling. Negaki, sizning kichik bir xatoingiz katta ko'ngilsizliklarga sabab bo'lishi mumkin. Bunga yuqoridagi holatni ko'rib ham yana bir karra guvoh bo'ldingiz. Bekzod Qodirov, Elnurbek Abrayev, Zamon informatsion dasturi uchun Surxondaryodan tayyorlandi.